Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari, bizni Instagram, TikTok, YouTube'da kuzatayotgan do'stlar. Videoni ko'rishdan oldin like, podpiskani bosib qo'yamiz do'stlar. Xudo xolasa foydali video bo'ladi. 2025-yil 24-mart sanasida kivi noklarimizni gullagan holatini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. O'tgan yil ekilgan ko'chat mana 1 yildan keyin gullagan holati. Ekkanimdan keyin 1 yildan keyin meva qiladigan ko'chatlaringiz bormi deganlarga shuni tavsiya qilib bo'lamiz. Mana do'stlar, 10 tadan oshiq bog'lasa mevasi bor. Buni g'o'ralagan, pishgan holatlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana yosh niholda o'tgan yil ekilgan 1 yoshida shuncha hosili bor. Mana do'stlar. Havo ayniganiga video qorong'i chiqyapti. Kimga buni ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 396 66 74 nomeriga aloqaga chiqib, ko'cha zakaz qilaverasizlar do'stlar. Telegram, WhatsApp bor. Hamma viloyatga dastavkamiz bor, qo'shni davlatlarga ham dastavkamiz bor do'stlar. Kattaroq yer maydoniga ekib berish xizmatlari ham bor. Mevasi kivi ko'rinishda bo'ladi. Buni videolarini ham qo'yganmiz. O'zimizga uyga ekilgan ko'chatlar do'stlar. Sizlarga video qilib ko'rsatgani ekkanmiz, har xil qilib assortiment qilib. Mana do'stlar, bu yoqda shaftollar. Ko'chatlarga zakaz qilaverasizlar do'stlar. Hozirdan уже zakaz qilishni boshlashgan. Noyabr oyida xudo xolasa ekilish boshlanadi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatib borishda doim davom etinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa like, podpiska bosib, video keng tarqalishi uchun like, podpiskani bosib qo'yamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni dehqonchilikka qiziqqan do'stlarga jo'natib qo'yamiz.